suvingizni tozalashidan siz xavotir olmasangiz bo'ladi. Hammasi do'stlar bu sinovdan o'tgan filtrlar hisoblanadi. Mana 3-filtrni ham joylashtirdik. Farq qilmaydi qanday holatda joylashtirsak ham. Qopqog'ini yopayotganda mana bu rezinchasini chiqarib yubormasligimiz kerak. To'g'ri yopilish kerak. Mana qo'ydik. Mana joylashtirib oldik. Joylashdi. Bo'ldi mana. Va 4-filtrni joylashtirish. Mana bu membranani joylashtiramiz. Mana 4-filtrga. Hozir ochib olamiz buni. Demak, 4-filtrni ochib oldik mana. 3 tarafi past holatga bo'ladi. Mana bu rezin qismi yuqoriga turishi kerak. Ko'pchilik xato qilishadi, membranani o'zini o'rnatib qo'yadi. Aslida membrana filtrini o'rnatayotganda ichiga ozgina bo'lsa ham suv solish kerak. Sababi membranani o'rnatgandan so'ng uskunani 1 soat ichida ishga tushirmasa, membrana qurib qolib, membrana birak holatga keladi. Keyin yangi membrana sotib olishingizga to'g'ri keladi. Shuning uchun hozir men sizlarga buni bir kundan keyin o'rnatsangiz ham qanday holatda birak qilmaslikni o'rgataman do'stlar. Buning uchun membrana kolbasiga suv solib olamiz. Shu sababdan membrana vakuum paket ichida turadi. Membrana qurib qolmasligi uchun ham u vakuum paketga joylashtirilgan bo'ladi. Mana shu holatda. Ozgina suv solamiz, chunki suv toshib ketmasligi kerak. Mana ozgina suv soldik. Farqi yo'q endi. Ozgina kam solib qo'ysangiz ham membranani qo'yganimizdan so'ng suv toshmasa, agar kam suv solingan bo'lsa, keyin ham solib olsak bo'ladi do'stlar. Bu qiyin narsa emas. Mana membrana o'rnatildi. Mana o'zi salligini ko'rsataman. Mana shu ikkita sallik tarafi ichkaridagi mana bu chuqurchaga kirishi kerak joyiga. Mana shu holatda o'z bilinadi. Mana o'rnatildi. Juda oson. Endi ustiga suv solsak bo'ladi to'ldirib. Albatta toshirib yubormaymiz. Mana do'stlar, endi bu filtrni bir kundan keyin o'rnatsak ham yoki bir haftadan keyin o'rnatsak ham membranasi birak bo'lmaydi. Aslida suv solmay ham o'rnatsak bo'ladi, faqat tezroq o'rnatishga to'g'ri keladi. Albatta ustalar suv solmasdan tezroq o'rnatsa bo'ladi, lekin birinchi marta o'rnatadigan odam suv solib o'rnatgani yaxshi. 3-4 soatga qolib ketishi mumkin, lekin juda oson do'stlar. Mana bo'ldi. Qurib qolmaydi membrana hech qachon. Bemalol shoshmasdan o'rnatsak bo'ladi. Qopqog'ini joylashtirib olamiz. Mana shu holatda mana bitta qo'lda qotiryapman. Mana o'zi filtr bu yoqqa qarab aylanib ketadi mana. Ozgina kuch bilan qotiramiz, unchalik katta emas. O'zi hamma biladi qancha qotirishni. Mana bo'ldi. Bundan ortiq qotirish kerak emas. Salniga ushlab qoladi. Bo'ldi. Ancha yaxshi qotirildi. Bo'ldi. Hamma narsasi joyida. Filtrni o'rnatishga tayyor holatga keldi filtrimiz. Ustki qismini yopib qo'ysak bo'ladi. Ustki qismida ishimiz qolmadi. Filtrimiz tayyor holatda do'stlar. Endi ikkinchi qiladigan ishimiz. Filtrimizni mana shu holatda, yotqizgan holatda qo'yib olamiz. Ya'ni mana bu probkalari yuqori qismda turish kerak. Ostda emas, yuqorida mana. Mana ushbu probkalar do'stlar. Mana yon tarafdan ham ko'rsataman. Mana yuqorida turadi. Ichki qismini bir tekshirib olamiz do'stlar. Demak, tekshirmasak ham bo'ladi, lekin tekshirishni ham ko'rsataman hozir. Qanday holatda filtrni o'rnatib bo'lganimizdan so'ng ishlamaslik holatlarini bartaraf qilish uchun ushbu tekshirish amaliyotini bajarsak juda yaxshi bo'ladi. Uning uchun ikkita mana shu shurtni yechishga to'g'ri keladi. Mana yechildi. Aynan shunaqa shurpover kerak emas. Bunga atverkangiz bo'lmasa pichoq bilan ham yechsa bo'ladi. Mana ikkitasini yechdik. Bo'ldi, tayyor. Shunday mana shunday pastga bossak ochiladi. Mana chiqdi. Mana chiqdi joyidan tepaga ko'taramiz mana. Ichki qismini tekshirib olamiz. Hamma narsasi joy-joyidami, yo'qmi?